Men Abdurahmonova Dilaram Karimaliyevna, Toshkent shahridagi 63-chi maktabda tahsil olganman. Maktabdagi mehrli va mahoratli ustozlarning darslaridan ilhomlanib, o'qituvchilik kasbiga muhabbatim ortgan. Maktabni 8 sinfini tamomlab, Toshkentdagi pedagogika bilim yurtiga imtiyozli asosda qabul qilinganman. 4 yil mana shu bilim yurtida tahsil olib, o'qituvchilarning mahoratlarini o'rgandim. Kasbimga bo'lgan muhabbatim ortdi. Maktabga tajribaga chiqqanlarimizda o'quvchilarning shodon kulishlari, ularning qiziqishlarini ko'rib, o'qituvchilik kasbini tanlaganimga shukronalar aytdim. Va Toshkent Davlat Pedagogika Universitetining 2-chi kursiga suhbat asosida o'qishga qabul qilindim. O'qishni imtiyozli tamomlagach, Toshkent shahridagi 20-chi maktabda o'z ish faoliyatimni boshladim. Avval boshlang'ich sinf o'qituvchisi, keyinchalik o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari lavozimida ishladim. 2006-yilda navbatdagi malaka oshirish kurslariga borganimda Toshkent shahar malaka oshirish instituti rektori va boshlang'ich ta'lim metodisti meni shu yerda ishga olib qolishdi. Endi mening faoliyatim kattalar bilan bog'liq bo'ldi. Kattalarga dars o'tish undan-da maroqli bo'lib tuyuldi. Lekin bolajonlarni juda sog'indim. Maktabning jonli hayoti, maktabning shovqin hayoti meni har doim yana o'z domiga tortar edi. 2006-yildan boshlab malaka oshirish institutida ish faoliyatimni davom ettirar ekanman. UNICEF'ning Xalq ta'lim vazirlik bilan hamkorlikdagi bolaga do'stona munosabatdagi maktab dasturida o'qishga meni chorlashdi. Bu yerda trenerlik sirlarini o'rgangach, O'zbekiston Respublikasi bo'yicha ko'pgina maktablarda o'qituvchilar, maktab direktorlari, o'quvchilar bo'yicha direktor o'rinbosarlari va o'quvchilar uchun seminar treninglar tashkil qilib, mingdan ortiq seminarlar o'tdik. Bolajonlarimizni do'stona muhitdagi maktabda o'zlarini tutishlari bo'yicha mahoratlarni oshirdik. 2018-yilda esa meni Grand ta'lim nodavlat ta'lim muassasasiga ishga taklif qilishdi. Bolalarga bo'lgan muhabbatim bu yerda asqotdi. Bilog'on bolajon yo'nalishida bolajonlarni maktabga tayyorlashda o'z hissamizni qo'shdik. Pandemiya davrlarida ham biz bolalarimizni bilim olishlari uchun harakatda bo'ldik. Onlayn tashkil etilgan darslarda televizion orqali boshlang'ich sinf o'quvchilariga dars berdim. Va hozirgi kunda ham Grand ta'lim nodavlat ta'lim muassasasida o'z ish faoliyatimni davom ettirmoqdaman. Xalq ta'limi a'lochisi, xalq ta'lim fidoyisi ko'krak nishonlari bilan mukofotlandim. Bir nechta maqolalarim Ma'rifat gazetasida, boshlang'ich ta'lim jurnallarida chop etildi. Xalqaro konferensiyalarda maqolalarim bilan ishtirok etdim. Oliy toifali o'qituvchi bo'lib, hozirgi kunda Grand ta'lim maktabida sifatli va tizimli ta'lim berishga o'z hissamni qo'shmoqchiman. Men kasbimdan baxtim topgan insonlar qatorida o'zimni his qilaman.